Yozaylik bo'lyaptimi? Bu yerda yozamiz deyishyapti. Stolda o'tirganlarni yozish bu bor narsami? Man blogerman-da, bunaqa narsa yo'qda do'konni ichiga kirib. Bu yo'q, to'xtab turing aka, gap yo'q. Bo'ldi, gap. Siz bu yerda bu xususiy joy, baqa kirishingiz, yozishingiz mumkin emasda, chiqib velosipedda yursa, yo'q, u yo'q. Mumkin emasda bunaqa qilib yozish. Velosipedda. Yo'q, kelib turib bot kameralar yo'q birinchidan uchovlaringni ham. Qanday kamera bo'lishi kerak? Bot kamera yo'q uchovlaringda ham. Просто so'rida o'tirib bo'lmasam bu yerda sottirmay, do'kanda yoptirib qo'yishingiz kerak. Ay, do'konda chakana savdo, quyib bermaydi. Uyga olib ketib ichishga ruxsat. Ha, quyib Boshliq, maydalab mumkin emas sotganga, unaqa. Foydalab sotganga maydalab Qonun sotganga. doirasida mumkin emas, Nimaga hamma mumkin oliy emas? ma'lumotli. Nimaga Yo'q, mumkin emas? do'konga bu yerga kirib turib, u bu qilib yozib yuborish mumkin Yo'q, emas. Tekshirgan, проверка qilgani hammani haqqi bor. Yo'q, haqqi baqa kirgani emas. Hamma jim o'tiribdi mana. Tinchlik, hamma dam olyapti. Jimlik iste'mol qilsa, ma'muriy javobgar to'g'risidagi Dam olyapti hamma. 187 moddasi bo'yicha protokol qilishga haqqi bor. Shep, bo'ldi, bo'ldi. Sizga gap so'zim yo'q, просто demoqchi.